Biz Samarqand shahrida ballon narxlari necha puldan bo'libdi? Hamma arzon deb yozishadi kommentariyada. Lekin bugun bir ko'ramiz, narxlari necha puldan, qanaqalari bor, qanaqalari yaxshi, qanaqalari yomon. Yana biz Samarqand shahar Makaronka joylashgan Prospero magazinidamiz. Akalarimiz ham Optimga, ham Donaga farq qilib beraveradilar. Avvalgi videolarimizda ko'rgan bo'lsangiz kerak, diskalarni video qildik. Bugun ballonlar haqida gapiramiz. Bu yerda hozir sotuvchi akamiz yordam beradilar, bularni tanishtirishda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, ballonlar qanaqasi bor, qaysi mushumlarga tushadi, qanaqalari yaxshi, qanaqalari yomon? Shular haqida bir ma'lumot berib o'tsangiz. Ballonimiz 12 razmerdan to 20 razmergacha mavjud. Bundan tashqari qanaqa zakaz ballon kerak bo'lsa, topib beramiz, farqi yo'q. Hozirgi paytda eng shu trendda ketayotgan, ya'ni yurtdoshlarimiz eng ko'p olayotganlar, eng ko'p xizmat qilayotganlar qaysi aka? Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Mana Prospero degan yangi modelimiz bor. Tishlarning protektorlarini ko'rishingiz mumkin. Prospero SA 200 modeli, buni 4 xil model bor. SA 100lik, 200lik, 300lik, 400lik modeli bor. Bu 200lik modeli taksi akalarga maslahat beramiz. Probeglari ko'p, yurishlari ham yaxshi. Duh portunda mana bu bort zashti bortlari bor. Ko'rishingiz mumkin. Diskga qalaqa tushgan shishga xavf qilmaydi. Balon diskingiz ham ana qiladi. Balon uncha shishga bo'lmaydi. Probeglar juda ham ko'p. Yaxshi xizmat qiladi, ha? Xizmati yaxshi. Narxlari ham arzon, kelishtirib beraman. Nech puldan bo'libdi? Aka, qanaqa mashinalarga kim bor bunda? Buni 13 razmeri, 12, 14, 15 razmergacha mavjud. Xohlagan mashina Damas-mi, Nexia-mi, Gentra, Cobalt xohlagan razmeringiz mavjud. Narxlari 13 420 000 so'm chiqadi akajon, Damas-ga. 12 razmeri 440 000 so'm chiqadi. 14-lari 490 000 so'm chiqadi aka. 15-i 550 000 qilib beramiz. Yana kelsangiz yana arzon qilib chiroyli qilib beramiz. Juda yaxshi. Bundan tashqari yana qanaqa bor? Bundan sal qimmatroq variantlari ham desagan bo'ladi. Hozir ko'rsatamiz. Bundan qimmatroq Altair Durable modelimiz bor, 01 modeli. Bu protektorlarni ko'rishingiz mumkin. Buni 2 xil model mavjud. Mana bu modeli Altair 12 modeli hisoblanadi. Bu 01 model hisoblanadi. Duh portini, sepsisini, zimletini, buni ham zashta kortlari bor. Sifatli. Bundan farqi nima aka? Farqi yurishi ancha mehki yuradi. O'ziga taksi hujjatiga yozilgan, taksi chaqiramiz shu bu ham. Mana taksi yozilgan. Ya, o'ziga taksi yozilgan joyi bo'ladi. Probeglar juda ham ko'p. Sifati ancha zo'r. Bular qanchadan qilib beramiz? Buni 90 hamma razmeri mavjud. 13 razmeri 430 ming so'm chiqadi. Suv tushib ketdi. Xullas hamma razmerlar bor. Hamma razmer mavjud, yana kelishtirib beramiz. Kelishadigan joyi bor. Ya'ni buni bittasini narxini aytiladi, to'g'rimi aka? Ko'p obunachilarimiz o'tgan videoda aytishdi, ya'ni to'rttasimi narxi yo bittasimi narxi? Bittasi narxi, bittasi. Arzon balon so'ragan, chunki Xitoyda eng hamyon bo'lib, eng arzon, eng qadoy baloni Radial Minel balon hisoblanadi. Buni ham o'ziga yarasha klientlari bor. Xitoyda eng qadoy balonlardan hisoblanadi. Yurishlari ham zo'r, mehkiligi ham zo'r. Yaxshi. Bular necha puldan ekan? Buni 12 razmeri 410 ming so'm, 13 razmeri 390 ming qilib beramiz, 14-larini 470 ming qilib beramiz, 15 razmeri 500 ming so'm qilib beramiz. Juda yaxshi. Keyin Kumho ballonlaringiz bormi? Kumho ballonimiz bor, Kumho sovuz koreyski ballonimiz bor. Original? Original Kumho sovuz. O'ziga yozilgan bo'ladi, Made in Korea degan yozuv bo'ladi. Made in Korea, original koreyski.
Bizde yozilgan bo'ladi. Faqat originalda shunaqa yozilgan. Originalda shunaqa yozilgan bo'ladi. Mana Xitoy ham bo'ladi. Xitoyni mana bu bortiga Made in China yozilgan bo'ladi. Bortiga biroq o'ziga mana bu qora qismi, yon qismiga yozilgan bo'ladi. Made in Korea, bortiga Made in China deb yozilgan u Xitoy bo'ladi. Bularni obshi necha xili bor aka bu shu? Kukos to'g'risida ta 11 modeli bu. Ta 71 modeli bor, KH 16 modeli bor. Har xil modellari bor. Har xil, ta 21 bor, har xil modeli bor aka bularni. Buni nechta qilib beramiz aka? Buni narxini 720 ming qilib beramiz. 720 ming. Xolosa, yana tushib beramiz, ha? Ha, yana tushib beramiz. Mana bu Koreyski, Nexin Koreyski modelimiz, Empress modelimiz, bu ham yangi balonchi. Yaqinda keldi. Koreyski kumqodan ancha mehki yuradi. Kumqo o'zi qo'yganlar biladi, sal qattiqroq, lekin probegi zo'r. Ancha muncha yurib beradi. Nexin modelimiz, Empress. Mehkiliklar zo'r. Do'stlar, mana shu. Buni ham xohlagan razmeri bor. 15 dan tortib to 20 gacha razmeri bor. Qanaqa mashinga qilib bersak, qilib beramiz. Yaxshi. Xo'p, bu yerda o'zi yana bitta xizmatchilarimiz yaxshi ko'radigan nano balonlarni ko'ryapti. Bular qanday nima bo'ladi? Nano balonimiz aka 12lari 12 dan tortib 15 razmergacha bor. 12si 430 ming chiqadi, 13i 450 ming so'm, 14lari 520 mingdan chiqadi, 15i 560 ming so'm chiqadi. 560 ming. Ya'ni GoPro ham bor bu yerda. GoPro balonlari ham bor. Ha, GoPro balonimiz 195, 65, 15. Kimga kerak bo'lsa, albatta murojaat qilaverasizlar. Yaxshi. Bularni narxini aytasizmi? GoPro nima? GoPro balonimizning narxi 15i 580 ming so'm, 14i 540 ming so'm chiqadi, 13lari 480 ming bor, 450 ming bor. 12si 450 ming, 13 480 ming so'm. 480 ming so'm. Xohlagan razmeri ma'lum. Xo'p, juda yaxshi. Bu yerda hozir charxo balonlarni ko'ryapman. Charxo nech bilan bo'ladi, aka? Charxo hozircha ko'p razmer mavjud emas. Hozircha 16 razmer mavjud bizda. Kobul chakalarimiz uchun. 205, 60, 16 taka diski qilib beryapmiz. Taka diskilar bilan qilib beryapmiz. Probeklar yaxshi, charxoni maqtash hojati yo'q. Albatta, bu endi isbotlangan narsa. Xullas, balonlar assortimentlari juda ko'p. Kimga ma'qul bo'lsa, shu akamizga murojaat qilaverasizlar. Telegram, e-mail hammasi bor, aka, WhatsApp. Ha, Telegram, Instagramimiz mavjud. Instagramdan obuna bo'lib kelgan bo'lsangiz, yana katta chegirma qilib beramiz, kelishlar. Instagramda kanalingiz qanaqa? Blessing Tire. Albatta yozib qo'yamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Yangiliklardan xabardor bo'lib turinglar. Katakon rahmat, sog' bo'lasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.